Aksiyadorlik jamiyatining Qashqadaryo viloyat filiali bosh muhandisi o'rinbosari paxta to'qimachilik klasteriga tegishli bo'lgan 21 ta suv nasos quduqlarini elektr tarmoqlarga ulash uchun texnik shart berish evaziga 7000 AQSh dollari talab qilib, joriy yilning yanvar oyida 3000 AQSh dollari oladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bosh prokuratura huzuridagi departament bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda bosh muhandis o'rinbosari qolgan 4000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ta'kidlash lozimki, mazkur mansabdor shaxs muqaddam jinoyat kodeksining 205 va 209 moddalari bilan sudlangan bo'lsa-da, o'z xatosidan to'g'ri xulosa chiqarmagan. Jizzax viloyatida kuzatilgan holatda esa viloyat toza hudud davlat unitar korxonasi bosh hisobchisi ulgurji savdo bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbariga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishini sud tizimida ishlovchi tanishlari orqali uning foydasiga hal qilib berish, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlatib berish evaziga 15000 AQSh dollari talab qilib, oldindan 5000 AQSh dollari olgan vaqtida davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departament xodimlari tomonidan ushlandi. Afsuski, mazkur shaxs muqaddam firibgarlik bilan bog'liq jinoyati uchun sudlanganligiga qaramasdan qayta jinoyatga qo'l urgan. O'zbekiston hakamlik sudlari assotsiatsiyasining Navoiy viloyat vakolatxonasi huzuridagi doimiy faoliyat ko'rsatuvchi hakamlik sudi sudyasi o'z xizmat mavqeidan foydalanib, Nurota tumanida yashovchi fuqaroning muqaddam buxorolik xaridorlarga sotgan 250 bosh qo'ylarining pullari berilmayotgani yuzasidan qilgan murojaatini ijobiy hal etib berish evaziga 1000 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati va bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pul mablag'i hisobidan 500 AQSh dollari va 6 million 250 ming so'm olgan vaqtida ushlandi. Milliy gvardiyaning Sirdaryo viloyat qo'riqlash boshqarmasi xizmatni tashkil etish va muvofiqlashtirish bo'limi bosh inspektori Boyovut tumanida istiqomat qiluvchi fuqaroni qo'riqlash boshqarmasiga ishga kiritib qo'yish evaziga 3000 AQSh dollari talab qilib, muqaddam 1500 AQSh dollari oladi. Lekin u so'ralgan pulning qolgan 1500 AQSh dollarini olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmatining Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi va Guliston harbiy prokuraturasi xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda barcha holat yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.